Xo'p, demak eringiz siz bilan bitta xonada uxlamaydi, shundaymi? Aha. Nima uchun? Bilmasam, endi Rossiyada yerda ko'proq yashaymiz, endi borib kelib yuramiz. Yerda ishlari shu asosan noch ishlaydilar, kunduzi uxlaydilar. Shundanmi, keyin mana buyoqqa Qirg'izistonga kelsak ham shunga o'rganib qolganlarmi. Birga bir joyda uxlaylik ohib desam, bir marta qattiq turib oldim, keyin shunda ham urush qilib ketdilar-da, "Men kelib sen bilan birga uxlaymanmi? Nimaga uxlayman? Sen undoqsan, sen bundoqsan." Nima o'sha Juda undoqsan, ko'p bundoqsan, nima? Nomi nima? enjirkib tashladilar-da. Yo, nima o'sha sen undoqsan? Bo'lishi mumkin, misol sendan noxush hid keladimi? Nima o'sha gaplar? O'shani aniq Yo'q. chiqaring. Kelib sen bilan uxlaymanmi deb ishonadilar. Jahllari chiqsa o'ylamay gapiradilar-da. Qarang, birga uxlashdan mana birga uxlamaydi deganingiz orqasida shunchaki sherik bo'lib birga uxlamaydimi yoki umuman jinsiy aloqa qilmaydimi? Yo'q. Hammasi zo'r, просто sherik bo'lib uxlamaydilar. Demak, jinsiy aloqani qilib bo'lib Ha. chiqib ketadi alohida xonaga, Da, shundaymi? da. Aha, xo'p. Uxlamaydi. Jinsiy aloqa yaxshimi o'zi? Ha, zo'r. Yaxshi. Xo'p, endi qarang. Demak, eringiz siz bilan uxlamasligini nimani asos qilib keltiradi? Endi ayting. Asos endi shu bolalarimiz tug'ilgandan keyin bo'ldi-da, 2 ta bolam bor. Xo'p. Shu birinchi bolam tug'ilgandan keyin man tinch joyda uxlashim kerak, man uxlamayman javur-juvurda deb. Uyqularni birov buzsa, jahllari chiqib ketadi-da. Sizlarning turmushingizga qancha bo'ldi? 8 yil bo'ldi bu yil. 8 yil? 2018 bo'lgan to'yimiz. Nechta farzandinglar bor? 2 ta bor. Hop. Bir qiz, bir o'g'il. Demak, o'sha farzandingiz siz bilan yotadi, eringiz alohida yotadi, to'g'rimi? Ha, shunday bo'ladi-da. Men javur-juvurga uxlamayman deydilar. Men birga uxlagim keladi. To'xtab turing endi. Mana shu joyda to'xtang. Bu mana hozir siz aytyapsiz, erim men javur-juvurda uxlolmayman deyapsiz-da. Boya aytdingiz, sen unaqasan, nima uchun sen bilan uxlashim kerak? Qaysi biri? Ikkalasini ham aytdilar. Endi jahllari chiqib ketganda boyaga qattiq gapiradilar. Bunday настроениялari yaxshi bo'lganda yaxshi aytganimda, nimaga mana shunday desam, men javur-juvurda uxlamayman. Erkak jahli chiqqanda rost gapni gapiradi. Xo'p, endi savol. Endi savol. Nima deydi? O'zingizga bog'lig'ini ayting. Bolalar mayli u, hamma erkakda bor. Xo'sh. Nimani o'zimga bog'liqni aytishim kerak? Nima deydi? Sen manaqasan, bunaqasan deydi, anaqasan, manaqasan deganingizni nomma-nom ayting. Sen bunaqasan nomi, unaqasanni nomini ayting. Kelib sen bilan uxlaymanmi? Sen nima ekansiz Maraz siz? bilan uxlaymanmi? Yo'q, nima ekansiz siz? Ochiq aytmaganlar-da. Kelib sen bilan yo'q, masalan, kelib sen bilan uxlaymanmi desa, sen nima demoqchisan bu gaping bilan demaganmisiz? Yo'q, men shu asnoda xafa bo'lib qolganman shu paytda nimaga men shu bitta gap aytdilar, shu gap ichiga kirib ketib qolamanda, o'zim bilan o'zim gaplashib qolaman. Nimaga bunday dedi lekin, bu nima degan ekan. Kelib sen bilan uxlaysan, sen bilan uxlaymanmi degan gapi aniq asos yo'q, shundaymi? Da. Siz ham asos so'ramagansiz, shundaymi? Xo'p, uyingizda javur-juvur bo'lib, bolalaringiz turib, eringizni uyg'otib yuborishi bu aniqmi yoki bolalaringiz nima deydi, tinch uxlaydimi? Ha, tinch uxlaydi, endi 1,5 yosh. Bunday masalan, baqa kelganlarda ham ishlamaydilar-ku, Rossiyada-ku endi ishlaydilar. Baqa shu kamgina 1 oy 10 kunga, 20 kunga kelib ketadilar endi dam olgani. Shunda ham masalan, bir xonada bo'lsak ham divanga chiqsam pastga tushadilar, pastga tushsam divanga chiqadilar. Shunaqa qilib ketlardan yuramanda, keyin oxiri urishib beradilar-da. Men o'zim nimanidir o'rganib qolganman, o'zlari uxlab Rossiyada ko'p tegmanda. Ko'proq yatda bo'ladilar, biz ko'proq batda yuramizda. Yatda uy bor, mashina olganmiz. O'shanda ham uy olganmiz, masalan, shu uyimizga ham birga yashamaymiz-da, shu yerda bemalol. Aslida endi karyera qilishga qiziqadilar-da. Hop. Siz nima deb o'ylaysiz endi? Sizga savol-da. Siz nima deb o'ylaysiz? Eringiz rostakam o'sha nima deydi, farzandlari uni uyqusini buzmasligi uchun alohida yotibdimi yo sizda nimadir netovmi? Men ko'proq o'zimdan o'ylayman. Nimagadir meni xohlamay qolganmilar birga uxlashni deb o'ylayman-da. Nima bo'lib Tinchga qolgan? o'rganganlar. Men bilan uxlashni просто xohlamay qolganlar deb o'ylayman bir joyda. Hop, o'shanda o'zingizda qaysi tomon nimadir kamchiligim bor deb o'ylaysiz?
Man yomon man yomon uxlasam kerak deb o'ylayman tinchni. Yomon uxlasam kerak. Yomon uxlash qanaqa Ha. bo'ladi? Yo masalan, bunday ular svobodniy, keng joyda просто tinch uxlashga o'rganib qolganlar deb o'ylayman. Masalan, Yo, siz hozir uyidan qidiryapsiz. Yo, aslida sizni ichingizda aybni o'zingizdan qidirish bor. Tushunyapsizmi? Bo'lmasa menga da. chiqmasdingiz. Nima aybim bor deb Da. o'ylaysiz? Yo ko'ngillar qolganmi deb o'ylayman, bilmadim. Ko'ngillari qolganmi? Xohlamaydiman. Da. Mhm. Shunaqa fikr, a? Lekin hech qaysi fikringiz aniq emas, hammasi gumon, shundaymi? Ha, endi вообще man xohlamayman tamom turib oldim-da, yoqqa o'tsalar baqa boraman, nimaga mana shunday, nimaga turib oldim. Yo'q, man xohlayman, man hali yoshman masalan. Hozirdan man отдельно uxlab olib, mana shunaqa qilasiz. Man просто bitta joyda uxlashni xohlayman. Hop, Joyimda. nimaga o'shani asosini so'ramagansan? Nima uchun men bilan uxlashni xohlamaysan? So'roq. Nimaga? Aniq gap aytmaydilar-da. Aniq gapni nimaga talab qilmaysiz? Просто balla katta bo'lsang, keyin man просто ishlashim kerak, boshqa man hozir Nima, u просто narigi tinchlik uyga chiqib kerak. olib onlayn ishlaydimi? Yo'q, bilmasam. Kunduz ishlaydi, kechqurun ishlaydi o'shanda. Xo'p, kunduz ishlasa ham baribir dam oladimi? Yo narigi uyga chiqib olib ish qiladimi? Yo'q, uxlaydilar. Hm? Uxlaydilar boshqa xonada ham. Xo'p. Endi demak, birinchi muammo, demak siz aniq konkret siz bilan nima uchun uxlamayotganini so'ramagansiz, shundaymi? Ochiq gapirish bilan, Ha. men sug'urib olaman. Ochiq gapirmagan odamni ham sug'urib olaman, hijolat olmanglar. Xo'p, Ha, shunaqami? man yaxshi. Da. Aha, xo'p. Endi a, bu narsa farzand tug'ilgandan keyin boshlandi, shundaymi? Ha, ikkinchi balam tug'ilgandan keyin boshlandi-da Asnonoy. Unda ham Asnonoy biz Rossiyada yashaymiz-da, unda bir xonalik edi, o'sha boshqa xonaga chiqolmardilar-da. Ha, demak, Keyin o'shanda, ha. Boshqa xonaga chiqolmardi. Xo'p. Endi eringiz siz bilan uxlash uchun deylik-a, odamni Aha. o'ziga jalb qiladigan penyuarlar, bir narsalar kiyib, bunday bir voy, mana shu xotinni bir quchoqlab yotsam maza ekanda degizadigan, nafsini chuqurlatadigan qilib, e'tiborni jalb qiladigan qilib o'zingizga qaraysizmi, yo'qmi? Qarayman, 100% o'ylayman. Nima deysiz? Ichingizga yutib olmang, 100% oxirigacha chiqaring. Ha? 100% o'ylayman-da, 100% o'ylayman o'zimga qarab. Ya'ni qaraysiz, shundaymi? Har xil rangli bir Da. narsalarni kiyib berasiz, shundaymi? Ha. Ha. Endi sotib oldim. Ha? Sal nima qog'ozga o'rab gapirsam ham yaxshi bo'lardi. Ha. Birinchidan siz ko'rinmayapsiz. Ikkinchidan men O'zim nima deydi? Men erkak bo'lib bu savolni berishim qaysidir ma'noda siz uchun ham, kuzatuvchilar uchun ham noto'g'ridir, lekin men bu yerda haligi nima deydi? Aniqlashtirishim kerak hamma yo'lni. Tushunyapsizmi? Bu yerda haligi da. ikkovimizga bir naynish, To'g'ri. qanaqadir bir yomon munosabat ketmayapti. Bu yerda men tashxis Ha. qo'yyapman. Kelasi Da. 18 deb turib yozib qo'yaman videoga ham. Ha, xo'p. To'g'ri. O'ziga qaraysizmi, yo'qmi odamni jalb qiladigan qilib? Ha yoki yo'q? Qarayman, ha. Konkret. Demak, Da. aslida logishniy o'ylab qarasa, eringiz sizni oldingizda yotishiga nima sabab bo'ladigan holatni jalb qiladigan o'sha nima deydi, kiyimlarni kiyib, duxiylarni sepib va hokazo qilasiz, shundaymi? Da. Bo'ldi. Bu narsa aniq bo'ldi. Endi demak, shunda ham endi siz bilan yotmagandan keyin o'zi asli siz bilan yotishi sizga nima beradi? Endi odamda eri borligini his qiladi, qandaydir. Xo'p, Yolg'iz odamda o'zi biz Rossiyada ko'p yuradilar masalan. Biz xo'p. bir yilda, 1,5 yilda 6 oymi, 7 oy yashaymiz xolosda. Asnoviy batda yuramiz. Ha, xo'p, tushundim. Misol uchun Endi birga deylik, yashagan. eringiz bilan birga yotsangiz deylik, quchoqlab yotasizmi yoki prosta tak nima deydi, bir-birlarga teginmay yotasizlarmi? Sababi buni so'rayotgan sababi, ba'zi erlar bor, quchoqlashni xohlamaydi, tushunyapsizmi? Ular hammasi boshida yaxshi edi-da, 100% siz aytgandek hammasi zo'r edi. Endi hozir qog'ozga aytishga uyalaman ko'p gaplarni, hammasi
yaxshi edi. Prosta endi mana shu ikkinchi balamni tuqqandan keyin tamom o'rganib oldilar-da, o'sha отдельно Ha. bo'lishgacha. Hop. Demak, Hmm. endi qarang. Hop, eringiz Hmm. boshqa uyda yotishi sizga nima beradi-yu, siz bilan birga yotishi sizga nima beradi? Nimani yo'qotyapsiz, nimani olasiz o'zi aslida? Man monday his qilaman-da, masalan, odam endi mana nima qiladi-ku, alohida yashaydi-ku mana qancha payt. Hop. Shu kamgina shu birga yashagan paytida nima qilish kerak deb o'ylayman-da. Nima qilish kerak? Qarang, bu nomma-nom ana qilish kerak, mana qilish kerak bilan ish bitmaydi, singlim. O'sha Shu bir anaqa-panaqani joyda nomi uxlash bo'lishi kerak. kerak, erkak kishi borligini his qilish kerak deb o'ylayman-da. Demak, siz xohlaysiz, eringiz sizni yoningizda odam Ha, bo'lib yotib bersa, hmm. siz o'sha nima deydi, siz bilan erkak kishi birga ekanligini his qilasiz shunda, to'g'rimi? Mhm. Bu aka psixologmi o'zi akani davolaydimi? Yo, siz meni endi kuzatyapsiz ekan. Xo'p, endi demak, aslida siz nimani xohlayapsiz ekan? Eri borligini his qilishni xohlayapsiz ekan, to'g'rimi? Da. Xo'p, bu his sizga nima beradi unda? Yolg'iz emas, shtobi erkak kishi bor yonida Xo'p, nima beradi? ekan. Nima beradi? O'zingizni himoyalangandek his qilasizmi? Yoki yolg'iz Ha, emasdek his qilasiz? Nima ha, beradi o'zi yolg'iz aslida? emas deb his qilaman-da, hamma narsam yetarli, yolg'iz emasdek, Ha, ilgarigidek baxtli o'zimni his qilaman-da. demak to'xtab turing. Birinchi aytdingiz yolg'izmaslik dedingiz, ikkinchi baxt dedingiz, uchinchisi hamma yoq yetarlidek deyapsiz, to'g'rimi? Mhm. Xo'p, qaysi biri? Shu yolg'iz emasdek his qilaman-da aslida o'zimni. Yolg'izmasdek his qilasiz, to'g'rimi? Ha. Xo'p, o'sha demak, eringiz sizni yoningizda yotsa siz bilan, demak men Hmm. yolg'izmas ekanman degan hisni olasiz, shundaymi? Ha, mehrini tuyadi odam. Endi постоянно o'rganganman-da yonimda bo'lganlar bir Hop, qizim tug'ilguncha. aha, Mana shunday tasavvur qilganman. Tasavvurimda erkak kishi, ayol kishi bir joyda uxlash kerak, отдельно qilmash kerak. Faqatgina mana dindayam xafa qilsa, masalan, jazolash sifatida отдельно bo'lib ha, jazolaydigan. hop, Aytdim shu tushundim, gapni ham mana. tushundim. Endi qarang, Mhm. demak, Mhm. yolg'izmaslik hissi nima? Hozir shuni o'ylab turing, mana bu bitta aqlli savolga javob berib ketaman. Er-xotin o'rtasidagi muammoni ommaga olib chiqish ahmoqlik, ilmsizlik bu. Qo'p, qayerga olib chiqish kerak? Mirsay, Da. qayerga olib chiqish kerak? Bu qiz bola kimga aytish kerak dardini? Onasiga aytish kerakmi? Onasiga aytsa, "Ha qizim, endi sabr-da, otangning ham ahvoli shunaqa-yu" deyishi mumkinmi? Mumkin. Dugonasiga aytish kerakmi? "Voy, ering sen bilan yotmaydimi? Voy, men bunaqa qilsa pashsho deyman. Men chidamayman men. Ketor. Sen bilan yotishga yaqinlashsa, meni mazam yo'q, boshqa yo'q de, shartni qo'y, boshqa qil" debdi aql o'rgatsinmi? Ularni gapiga kelsa bu qizni oilasi qilich ustiga kelib qoladi-yu. Kimga borsin? Yo men bu yerda o'ynash sifatida gaplashyapmanmiki menga aytgani. Men mutaxassis sifatida 100 ta odamning ichida tashxis qo'yyapman bu qizga. Men ssenariy o'qib bermayapman ma'da, ha. Demak, manaqa deyishim kerak ekan, manaqa deyishim kerak. Haqiqiy mutaxassisning kimligi bilib olinglar sizlar ham. Pramo efirda bilinadi. Любой manaman degan mutaxassis chiroyli kontentlar qilishi mumkin. Odamni vau, vashshi yolvorar ekan, ichimdagi gaplarni aytayapti degizib yuborishi mumkin. Bu marketing. Yo o'sha odam kuchli marketolog bo'lish kerak, yo bo'lmasam u kuchli marketologni nima deydi, jamoasiga olsa, u marketolog unga shunaqa zo'r ssenariylarni tuzib beradiki, mayadagi odamni vau degizib yuboradi, videolarni millionlab prosmotrga chiqarib yuboradi. Bu o'qib beradi, bunday qilib o'qib beradi. Agar sizni eringiz bunday qilmayotgan bo'lsa, xo'p, yana nima deyishim kerak ekan? Shaxsiy chegara qo'yish. Shaxsiy chegara qo'yish sizga anaqa beradi. Xo'p, agar siz shaxsiy chegara qo'ymasangiz, demak er haddi oshadi. Agar siz shaxsiy chegara qo'ymasangiz, er o'sha haddidan oshadi. Endi buning uchun nima qilish kerak ekan?
Agar siz shaxsiy chegara bilimlarini o'rganing boshqa, siz shaxsiy chegara mana shunaqa qilib turib, mana shunaqa bo'lib aytilgan gapni mana video montajchi soatlab montaj qiladida, faqida anaqaga qo'yadi. Video qilib beradi, chotki, adashmasdan gapirgan odamga o'xshab. Keyin mayadan ko'ra, "Vau!" deydi. Lekin uni kursiga borsa tufta. O'zi bilan konsultatsiya oladigan bo'lsa tufta. Bilib olinglar. Xohlasanglar maqtanish deylar, xohlasanglar kibr deylar. Men hech qanaqa fikrlarga qarshiligim yo'q. Haqiqiy mutaxassisni bilimi, uni kuchi, uni tajribasi mana shu nima deydi, yuzlagan odamlarni oldida prямой efirda hech qanaqa bez ssenariy mana shu miyasida turganini tarsida to'kish orqali chiqarib berish bo'ladi. Bilib olinglar shuni. Men shunaqa mutaxassisman. Meni bilimim o'zim bilan. Hech qanaqa kitob, yo biror marta kitob kavlaganimni ko'rdinglar, bunday qilib turib, endi mana tasavvur qilinglar-da. Hop. Nima degandingiz? Erim men bilan yotmaydi deganmidingiz, ha? Ha? Ha, bir joy. Hop, hozir 1 daqiqa. Demak. Hop, qarang. Sizga bitta savolda, mana qarang, mana mana kitob. Hop, qarang, sizga bitta savolda mana. Yoki bo'lmasam falonchini kitobida mana bunaqa deyilgan. Endi kelib turinglar, mana hozir mana shunga o'xshagan savol beraman. Qarang, bu meni gapim emas, falonchixon. Bu mana falonchi olim mana kitobida manaqa deb qo'yibdi. Bu falon bo'yicha mutaxassis bu. O'shani gapini aytyapman, meni gapim demang. Qarang. Bitta aytyaptiki, agar o'sha nima xotini bilan yotmasa mana bunaqa deyapti. Xo'p, endi savolda sizda qanaqa bo'lyapti? Keling shuni aniqlab olamiz. Demayapman men. Mana mutaxassis. Achchig'imga tegmanglar meni. Hozir qatib qolaman, problema. Esdan chiqar. Yo'q, rost-a? Rost. Xo'p, mavzuga qaytamiz. Nima deb savol beruvdim? Javob berdim. Ancha sizga asosiy qaysi o'zingni qanaqa his qilasan degan savol berdingiz. Demak, o'zingizni nima kerakmi, yetarliligimi dedingizmi? Ha, o'zim men bilan birga bir joyda uxlasa, masalan, o'shanda nima his qilaman-da o'zimni. Nima, yetarli deymi? Ha, yetarli, bunday yonimda xo'jayinim bor. Yo'q, to'xtang, yoningizda xo'jayingiz borligi yetarlilikni beryapti. To'g'rimi? Xo'p, yetarlilik siz uchun nima unda? Yetarlilik. Xullas men o'ylayman, shtobi mana er-xotin bo'ldimi, mashina yashaganmiz, biroz oxirgi mahallada boshqa xonada, tinch xonada uxlashga shu nima qilib qoldilar-da просто. To'xtang, yetarlilik o'zi siz uchun nima degani? Men uchun yetarlilik degani hozirgi momentda bilmadim endi. Yo'q. Siz o'zi aslida eringiz orqali yetarlilik hissini olmoqchi bo'lyapsiz, to'g'rimi? Da. Sizga yetarlilik hissini beradigan go'yoki bitta instrument bo'lyapti deylik, misol uchun, to'g'rimi? Xo'p, unda mana sodda savol, unaqa qiyin emas. Yetarlilik o'zi sizning nazdingizda qanaqa? Bo'ldi. Nuqta. Yetarlilik degani shu qonun zakonda qanday bo'lsa shunday bo'ladi. Qanaqa endi? Qonun zakonda qanaqa ekan? Qaysi qonunni aytyapsiz? Zakonda endi masalan, oila qurgandan keyin bir joyda uxlash kerak. Shtobi ayol kishi ham, erkak kishi ham bir joyda uxlash kerak. Xo'p, agar bir joyda uxlamasa, отдельно bo'lsa, уже xuddi oilasi boshqacha bo'lib qolgandek bo'ladi-da. Xuddi qonundagidek bo'lmay qoladi endi shunday. Xo'p. Qanaqa o'sha qonun? Qonunda shu oilada bir-birini har doim shu podдержка qilib, birga nima yashash kerak-da endi. Erkak kishining vazifasini aytyapsiz. Qonun deganda ota-onangizdan ko'rib, eshitib, bilib kelgan qonuningizmi yo bir konstitutsiyadagi qaysidir moddami? Qaysi biri? Yo'q, просто ko'rganmiz, eshitganmiz.
Xo'sh, Shunday qonunda, shuni qonun deyapman-da. hop endi yetarli bo'lish qanaqa, yetarli bo'lmaslik qanaqa unda? Yetarli bo'lish shu turmush hayotda hammasi o'z o'rnida bo'lishida, masalan, hamma o'zini vazifasini bajarishi, Hop, yetarsiz bo'lish-chi unda, yetarli emaslik? yetarsiz bo'lish shu hamma o'zini vazifasini bajarmay, o'zi Ha. xohlagandek yashashda. Masalan, birov vazifasini, masalan, oila qurdimi, shuni haqqini ado qilmaslik deb o'ylayman. Hop, deylik, o'sha sizni turmushingiz ota-onangizdan, Mhm, avlodingizdan ko'rib kelayotgandaqa, a mhm. a nima, o'shanga muvofiq tushsa nima bo'ladi? Siz hozir qaysidir ma'noda yetarli bo'lish yoki bo'lmaslikni muvofiq tushish Mhm. yoki tushmaslik bilan o'lchayapsiz. Tushunyapsizmi? Ha. Man endi xohlayman-da, bilmadim. Man xohlayman bir joyda uxlab, shuni erkak kishi borligini odam his qiladi, mehrini. Tushundim. Siz mana qarang, erkak kishi Da-da. borligini his qilishni Mhm. orqasida nima turibdi? E'tibor bering. Ker Yetarli bo'lishmi, keraksiz bo'lishmi? kerakli bo'lishmi shundayda? Ha, kerakli bo'lish, to'g'rimi? Ha, da. Ha, kerakli bo'lishda. Ha, ana. Demak, Mhm. bundan kelib Mhm. chiqadiki, shunda Mhm. ayol kishini kerakli yoki keraksiz ekanligi eri uni yonida uxlash yoki uxlamaslik bilan belgilanyapti ekanda unda sizni xayolingizda, to'g'rimi? Ha, Ha, shundayda. Nimaga man ha. xohlab turibman. Vot, Ularni aytyapman даже. vot, tushunyapsizmi endi? Mm. Ya'ni Man kera e'tibor bering. Sizga o'zi aslida eringizni siz bilan uxlamayotgani og'riq bermayapti-kan. E'tibor bering. Eringiz siz kerakli bilan eringiz siz bilan uxlamayotgani sizni o'zingizni keraksiz his qilishingizga ta'sir qilib qo'yapti-kan. Demak, sizdagi og'riqning nomi nima ekan? Keraksizlik hissi ekan. Siz nimaga intilyapsiz ekan? Keraksizlikdan kerakli bo'lishga. kerakli bo'lishga. Malades. Zo'r fikrlar ekansiz mana. Mm. Zo'r. Vot, tushunyapsizmi? Da. Sizni o'rningizga men siqilib ketdim, sabringizga qoyil. Yo'q, men siqilmadim. Men maza qilaman, men aytyapman. Men nima deydi? Men go'yoki krossvord yechyapman men. Endi tushundingizmi? Mhm. Xo'p, endi savol. Endi Aha, eringizni tupikka tiqib, короче, aha. nima uchun men Mhm. bilan uxlashni xohlamayapsan? Men просто mayli sensirab aytyapman, endi u o'zingiz anaqangizda Da. aytyapman. Nima Aha, uchun men tushunaman. bilan uxlashni xohlamayapsan? Menga anaqasan, manaqasan degan savol menga anaqa kerak emas, dadasi. Yoqmayotgan Mm. bo'lsam uni ayting. Ko'nglingizda boshqasi Mm. bo'lsa buni ayting. O'ynashingga agar xotinim bilan birga uxlasam bo'p ketay deb va'da berib qo'ygan bo'lsang, buni ayt menga, короче. Menga aniq bitta Mm. javob ayt deb turib so'rasangiz nima Mm. bo'ladi? Yoki nima uchun shunaqa so'rolmagansiz? Ha, man aytganman, nimaga xohlamaysiz? Mayli, Rossiyada-ku ish bo'ladi, Siz bitta yumshoqlik bilan ishlamayapti. so'ragansiz, tushunyapsizmi? Yo, bir marta shu qattiq ham so'radim. Ana shu nimaga endi yo'q deb. Shunaqa qilganimda keyin kelib boya gap aytdilar-da, baqirib ketdilar. "San bilan uxlayman, bor" deb. Rossiyada yaxshi so'raganimda, "Balla katta Hop, bo'lsa o'zi to'xtab vaqti turing endi. bo'ladi." San bilan uxlaymanmi, Mm. bor deganda, o'shani Mm. aniqlashtirish kelganmi, kelmaganmi xayolingizga? Men bilaman, nima uchun uxlamayapsan? Menga savolga javob ber. Nima aybim bo'lsa ayt, qanaqadir noxush hid kelsa buni ayt. Men aniqlikni Mm. xohlayman, deganmisiz? Ha. Nima degan? Dedi yo'q, shu so'kib ketganlar, man xafa bo'lib yig'lab qolganman-da o'sha paytda kelib, "San bilan Ko'ryapsizmi? uxlayman." Endi savol. Demak, baribir siz savolingizga aniq javob So'rashim kerak. ololmagansiz, to'g'rimi? Ha, so'rashim kerak ekan, значит, endi Endi jangal to'xtang. Shoshilmang. Qarang, Mayli. sizni уже bu yerda so'rashingizni, so'rash Mm. mana shu so'rovingizni oxirigacha yetolmasligingizni orqasida nima turibdi? Balkim Qo'rquv. eringizdan qanaqadir bir haqiqatni eshitishni xohlamayotgandir. Короче, meni hayotimda boshqasi bor.
Bo'ldi, xotin shuni xohlaganmiding, bo'ldi. Eshitdingmi? Endi chidolmasangiz suv Mhm. yo'qol degan bir qalbingizni og'ritadigan javobni E esladim. Shu gapni ham aytganlar, to'g'ri. nima Endi degan? esladim. Ha, Shu xohlasang shu, xohlamasang shu to'g'ri yaqinda kellarda yozda, avgustda hop, shunaqa tug'urishdik. To'g'ri, endi esimga tushdi. aha. Aytdilar. Xohlasang shu, xohlamasang bor, katta ko'cha yo'q bo'ldi dedilar-da. Nima Man degansiz shunday keyin yoki nima qilgansiz keyin? yo'q, bor ketolmayman-da, 2 ta balam bor. Ikkita bola bu ikkita Qo'ng'indami, bolangiz yig'lab borligini, qolaverdim. ikkita bolangiz bor sababli ketolmasangiz, unda nimaga uni asabini o'ynayapsiz bechora yerni? Hamma xohlaydi-ku baribir. Ha? Indamay qo'yish kerakmi shunda? Yo'q. Nima Bu qilish kerak bo'lsa? yerda shaxsiy chegara qo'ya olmaslik turibdi, tushunyapsizmi? Hmm. Siz ketolmasligingizni konkret bildirib qo'ygansiz. Biladilar-da, biladilar. Tushunyapsizmi? Xohlasang shu rejimiga o'tkazib qo'ygansiz. Nimaga desa, chunki ketsangiz nima bo'ladi? Ketsam, man o'zi ketishni xohlamayman. Nima qilaman ajrashib kelib? Yo'q, Ajrashib masalan, deylik, ketsangiz nima bo'ladi? Manga nima bo'ladimi? Ha? Ketishni nimasi yomon? Ketishi shu bolani yetim qilib, o'zi ham yolg'iz qolish, tamom. Ha, ana yolg'iz qolish. Yolg'iz qolib, ya'ni keraksiz bo'lib qolish, to'g'rimi? Kerak, da. Demak, bundan kelib chiqadiki, sizni boshqarib kelayotgan ssenariyning nomi nima ekan? Shu yolg'iz qolishdan qo'rqishmi? Yolg'iz qolishning natijasida keraksiz bo'lib qolish. Ha. Sizni ong ostingizda "Men keraksiz bo'lishdan qo'rqaman" degan ustanovka, fikr, ssenariyasi borligi uchun, ha? Man har doim yonimda bo'lishni xohlab, shunga yopishib olyapmanmi yoki emas? Gapimni tugatib olsam maylimi? Da. Qaytarib aytaman. Sizni ong ostingizda o'sha keraksizlikdan kerakli bo'lishga intilish dasturi borligi uchun siz nima qilyapsiz bu yerda? Shaxsiy chegara qo'ya olmayapsiz. Tushundingizmi? Shaxsiy chegara qo'ya olmayapsiz. O'sha chidasang shu, boshqa desa sur yo'qol, sen bilan yashamayman bo'lmasam. Menga bunaqa erni keragi yo'q. Mana bolalarim, xohlasang o'zing bilan olib qol, bo'lmasam uyni bo'shatib qo'y degan o'zingizni chegarangizni qo'ya olmayapsiz. Ayollar ketish deganda qanaqadir erni uydan ketishni tushunaveradi. Erni uydan chiqarib ol, ana olmasam. Yo'rost? Erkak bo'lsang, mana shu uyni bolalaringga qoldirasan. Bo'lmasam, men bu uyga quruq kelganmanmi, o'zim kelganmanmi, bolasiz kelganmanmi? Mana ular seni bolangmi? Ha, sen kayf qilib tug'dirganmisan meni? Javob ber endi. Deya olmaydi. Tushunyapsizmi? Ketsa ham bolalarini yetalab, burnini oqizib ketadi. Vot. Mana shu joyda er ramkasiga tushishni boshlaydi. Bo'lmasam, er chidasang shu rejimga o'tdimi? Chegara yo'q. Endi savol qarang. Siz hargiz, ogohlantirib qo'yay. Siz hargiz bugungi diagnostikadan keyin ertaga eringizga mana men aytgan gaplarni ayta ko'rmang. Sababi shaxsiy chegara avvalambor insonni ichidan ssenariyni o'zgartirish orqali quriladi. Tushunyapsizmi? Sizni ichingizda "Meni keragim yo'q, men kerakli bo'lishim kerak" degan qo'rquv ssenariysini o'zgartirmasdan bunaqa desangiz, siz tili chiqib qolgan ayolga aylanasiz. Tilingni sug'urib olaman deb quvlab yuradi keyin sizni. Yo'q, rostda. Bu narsa mana kuzatuvchi ayollarga ham aytaman. Anovi nima deydi, o'zinglar buni bilib olib turib, endi men yana manaqa gapiraman, bunaqa gapiraman, oq qilaman, ko'k qilaman, unaqa gaplarni gapirmanglar. U shaxsiy chegara oldin avvalambor ichki ssenariyni o'zgartirish orqali qo'yiladi. Ana undan keyin u tashqariga chiqariladi mutaxassisning ko'magida. Tasavvur qilinglar, bu nimaga o'xshaydi? Bu bitta joyni yo'lini bilasiz. Xarita sizni qo'lingizda bor degani, u yo'ldan yurish xavfsiz degani emas.
Misol uchun deylik, bitta joyni xaritasi bor sizda. Qayerdan qayerga borishni bilasiz. Navigatorni ham yoqdingiz deylik. Lekin u yo'lda qayerda jarligi bor, qayerda botqonligi bor, qayerda iloni bor, qayerda iflos erkaklar bor, qayerda odam yeydigan bir narsalar bor. Buni bilmaysiz. Buni yo'lni biladigan tajribali odam biladi. Va mana shu odamni ko'magida, yo'lboshchiligida siz o'shandan o'zingiz xohlagan manzilga borasiz. Baqir-chaqir bilan ish bitmaydi. Ha. Endi tushundingizmi? Bundan kelib chiqadiki, aslida eringizni sizga o'sha nima deydi, siz bilan yotmasligiga o'zingiz oz-ozdan hop deganlaringiz yig'ilib kelib, eringizni o'sha nima, короче, chidasang shu degan rejimiga o'zingiz nima deydi, o'zingizni maydalab ruxsat berganlaringiz mana bunday bo'lib katta idishga to'plangan, o'shandan keyin u gap aytilgan. Demak, shaxsiy chegarangiz yo'qmi? Demak, siz o'ylamang, hurmat qilinaman deb. Sizni hurmat qilmaydi eringiz. Nimaga? Hurmat qilish uchun asos bo'lish kerak. Yig'isig'i ham ayolni nima deydi, yig'isi ham mana qilmaydi. Atmaska qilyapti deydi. Вот. Endi tushundingizmi? Qachonki siz kerakli bo'lishni eringizdan olib o'zingizni qo'lingizga olasiz, to'g'riroq mutaxassis ssenariyni almashtirgandan keyin o'sha holatga qaytasiz, keyin eringizdan uzilasiz. Keyin eringizni yo'qotishdan qo'rqmaysiz. Ana undan keyin shaxsiy chegara qo'ya olasiz. Eringizni yo'qotishdan qo'rqqan holatda nikogda shaxsiy chegara qo'ya olmaysiz. Qo'ysiz ham u gaplaringiz o'tmaydi. Shaxsiy chegara til bilan, og'iz bilan, baqir-chaqir bilan emas, ichki holatda qo'yiladi. Shunda bo'lishini sezadi keyin o'zi. Manda u endi siz o'zingiz tuzda ishlashingiz davomida eringiz endi naborot sizni yo'qotishdan qo'rqadi. Endi Lekin ajrashaman desam ham, har doim ketaman desam ham hech ham lekin necha vaziyat bo'lgan ham qo'yib yubormaydilar-da. O'sha bu birinchidan qarang. Birinchidan shaxsiy chegara qo'ymasdan ajrashaman deyish deb qo'rqitish xavfli. Nimaga? Chunki ketolmayotgan odam ketaman deb qo'rqityapti deylik. Eringiz achchig'i kelib, bor yo'qol, qayerga ketsang ket desa nima bo'ladi? Ketolmaysiz. Yo'q, men o'tmishda aytib ko'rdim, necha aytdim demoqchiman. Ketaman deb уже harakat o'shani oxiri bor yo'qol deyishi mumkin, tushunyapsizmi? Bor yo'qol desa siz aniq chiqib ketolmaysizmi? Chiqib ketolmaganingizdan keyin bo'ldi, уже sizni hurmatingiz nolga tushib ketadi yana ham. Oldingi hurmatingiz ham yo'qolib ketadi. Ketolmadim. Shu bundan aytmash kerak-da. Bu yo'qol, ketaman degan. Qayerga ketasan? Bu yo'qol deb. Qon qiladi, qoningizni ichib tashlaydi. Endi tushundingizmi? Aha. Вот. O'shaning uchun shaxsiy chegara, boshqa mana shunaqa ssenariyni almashtirish bu alohida individual ishlovda bo'ladi. Boshqalar bilan, misol uchun mana individual men yakkama-yakka ishlashdan oldin mana shunaqa diagnostika o'tkazib olaman. Mana hozir mana hamma narsa aniq bo'ldi, misol uchun sizda. Demak, uje keraksizlikdan kerakli bo'lishga intilish ekan. Demak, bu yerda sizdagi nima deydi, ustanovkalar aniq. Endi seansda nima bo'ladi? Seansda misol uchun deylik, o'sha kerakli bo'lishni o'zingizga bog'lab qo'yiladi. O'zingizga bog'lab qo'yilgandan keyin bo'ldi, siz uje eriga qaramlik kamayadi. Siz bilan yotadimi, yotmaydimi, vashi ishingiz bo'lmay qoladi. Mana shunda siz magnit ayolga aylanishni boshlaysiz. Tushundingizmi? O'zida o'zi siz bilan. Kursingizni ham o'qiganman, ana erkak psixologiyasi kursida o'qiganman. 2 yilmi oldin sotib olgandim kursingizni. O'qib, lekin zo'r natijalar bo'lgan o'shanda. Yaxshi, zo'r, xursandman, lekin hozir men kurs o'tmayapman. Men individualni ishlashga o'tganman ko'proq. Shunday. Shunaqa. Keyin endi mana tasavvur qiling. Mana o'sha farzandingiz tug'ilmasdan oldin o'sha mana eringiz siz bilan birga yotib turib, sizga mehr bergan payti, o'zingizni kerakli his qilgan paytingiz bo'lganmi? Men qizim tug'ilgandan keyin ham-da. Endi demak, bundan kelib chiqadiki,
Bundan kelib chiqadiki, demak, o'sha ongyostizdagi o'sha ssenariyni o'zgartiradigan bo'lsa, keraksizlikdan keraklilikka almashtiradigan bo'lsa, demak siz avvalgi hayotingizga qayta olasiz degani. Sizda siz o'sha keraksiz bo'lishga mahkumsiz degani emas yoki kerakli bo'lishga layoqatingiz yo'q degani emas ekan. Siz prosta doimiy tarzda kerakli bo'lishni barqaror muvozanatini ushlab qolishni bilmaganingiz uchun, demak, yo'qotib qo'yibsiz o'sha baxtni deylik misol uchun, to'g'rimi? Da-da. Bundan kelib chiqadiki, men sizga yangi hayot, yangi baxt va'da qilmayman ekan. Demak, o'sha yo'qotib qo'ygan baxtingizni qaytarib beraman ekan, xolos. Da, to'g'ri, tushundim. Bu nafaqat sizga, mana bu YouTube'da ko'rganlarga va Instagramda ko'rib turganlarga ham shu narsa. Tohirjon Esonov demak sizlarga yangi baxt, yangi hayot, yangi bir narsa va'da qilmaydi ekan. Faqatgina o'sha o'tmishda yo'qotib qo'ygan baxtinglarni qaytarib berar ekan. Bu chemanovi sizni hayotingizni oq qilib yuboraman, ko'k qilib yuboraman degandan ko'ra konkret nima deydi? Logishniy haqiqatga yaqinda mana shu gap. Qanaqa bo'larkin-a? Demaysizda, chunki siz oldin bu hisni his qilgansiz. Oldin baxtli yashab ko'rgansiz. Prosta uni doimiy ushlab qolishni bilmagansiz. Bu bilmaslik ayb emas. Chunki bu instrument. Vot, masalan, siz bilib bilmasdan bir narsa yeb kasal bo'lib qolsangiz, u bilmaslik ayb emas, doktorga borib davolansangiz bo'ladi. Lekin kasal turib ham ertaga indinga deb cho'zish mana shu haqiqiy o'zini o'shanga olib borish, baxtsizlikka olib borish. Mana shunisi eng yomon. Ya'ni sog'ayib ketishni bilib turib doktorga murojaat qilmaslik yomon. Sog'ayib ketishni bilib turib o'zichasiga har xil dorivor bir narsa o'simliklar qilib ko'rish yomon. Sog'ayib ketishni bilib turib o'zini mana shu kerakliligini, mana shu ssenariyni tushunib turib o'zichasiga bolaligiga tushib ko'rish yomon. O'zichasiga nafrat xati, kechirim xati yozib ko'rish yomon. O'zichasiga men bugundan mana meditatsiya. Men bugundan boshlab kerakli ayolman deb o'zini o'zi aldashi yomon. 800 ming marta aytdi. Shu gapni aytmaysizmi? Men kerakli ayolman degani bu isbot. Isbot qachon qilinadi? Isbot o'zi nima deydi? Unga intilish bo'lganda. Masalan, qorni to'q odam men qornim to'q deydimi? Meni qornim to'q odam, men qornim to'q odamman deydimi? Yo'q, unga to'qlikni isbotlash uchun hech qanaqa asos yo'q. Demak, siz men kerakliman, men bunaqaman, men unaqaman deb turib, siz misol uchun o'zingizchasiga affirmatsiya aytayapsizmi? Ichingizda o'sha narsa menda yo'q, shu yetishmovchilik bor degan isbot bu yana battar bu holatni yanada battar qilib tashlaydi. Bu bitta sizga emas, hammaga aytilyapti-da bu hozir. Shundayam. O'zi nimalar qilib ko'rgansiz, shu kungacha bir yechim topishga harakat qilganmisiz? Yechim topishga ko'proq gapirganman-da, o'shanda harakat qilaman prosta. Anaqa nima deb psixolog unaqalarga bormaganmisiz? Yo'q. Shu только bittasi kursini sotib olganman shu. Shunaqa. Shunaqa gaplar. Endi tushundingizmi? Ha, tushundim. Kattakon rahmat. Necha yildan beri birga uxlamay deyotgandingiz? O'g'lim tug'ilgan, yo'q. Yilini ayting, yilini. 2 yil deylik. Qizim tug'ilgandan beri dedingizmi, o'g'lim tug'ilgandan berimi? O'g'lim ikkinchi farzandim tug'ilgandan keyin 1,5 yosh bo'lsa, shu 2 yil bo'pti-da. Aha. Tushunarli. 2 yil. Unda ham Rossiyada bo'ladilar. Keyin bag'ga kelgandan keyin men yoqqa borgandan keyin уже отдельно qilib oldilar-da. Tug'ib borgandan keyin. Shunaqa gaplar. Muammoingiz yechim bormi ekan? Tushundingizmi? Nima oldingiz, nimani tushundingiz? Qani bir insightingiz bilan bo'lishib tashlaychi. Xullas, men avvalo shu o'zim ichimda shaxsiy chegaralarimni bilib olishim kerak ekan. Tashqaridan gap bilan, urush janjal bilan ketaman, unaqa gaplar bilan shaxsiy chegara qo'yilmar ekan. Odam o'zini ichida anglab olish kerak ekan. Masalan, menda hozir problema shu kerakli va keraksizlik hissi ekan. Shu men kerakli bo'lishi ham nima qilib olishim kerak ekanda xullas.
Nima qilib olishingiz kerak? Shu основной mana nima bilan, spetsialist bilan ishlab, o'zimni shu ichki fikrlarimni o'zgartirishim kerak ekanda avvalo. Shunaqa. Ssenariyni o'zgartirish kerak. Ha, Ssenariyni manbasi o'zgartirish. o'zgartiriladi. Da-da. Shunaqa. O'zgartirishim kerak ekan. Keyin tashqi holatdan shu o'zgararkanda hamma. Shunaqa gaplar. Menga ham yordam bera olasizmi? O'sha yordam bera olishimni sizga o'sha nima deb aytish uchun, quruq gap bo'lmasligi uchun men bunaqa diagnostika o'tkazib olaman. Diagnostikasiz men sizga va'da bermayman, boshqa qilmayman. O'sha diagnostikada aniq bo'ladi sizdagi ssenariyning nomi, nimalar keltirib chiqarayotgani va uni olib tashlasa, nimalar bo'lishingiz hamma yo'ni men sizga konkret mana u qizga nimani aytgan bo'lsam, xuddi shunday qilib aytib bera olmayman. U siz bir narsa deyish u quruq gapga o'xshab qoladi. U meni pozitsiyamga tushmaydi u narsa. Men shunaqa fakt bilan gapiradigan mutaxassisman. Xo'p, shunaqa gaplar. Xo'p. YouTube'dan ko'rib turgan bo'lsangiz, kommentariyning boshida menga bog'lanish uchun alohida profilim bor, yozib qo'yganman, pin qilib qo'yganman. Murojaat qilishingiz mumkin. Instagramdagilar direktim bilasizlar. Shunaqa hammaga javob beraman, lekin hamma bilan ishlamayman. Tayyor bo'lganlar bilan ishlayman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.